بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasuli Akram Muhammad Mustafa'ga Alloh taoloning salovatlari va salomlari bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, sizlarni barchalaringizni boshlarimizga soyabon bo'lib kelgan Ramazon oyi bilan tabrik etishga ijozat etgaysiz. Alloh subhanahu va taolo barchamizga bu buyuk oyning kunduzlarini roza tutib o'zining farz qilgan ibodatini to'kis ado qilishimizda yordamchi bo'lsin va tutadigan rozalarimizni qabul aylab, bu dunyoda gunohlarimizni kechirilishida, oxiratda bizga shafoatchi bo'lishida yordamchi bo'lsin. Shu bilan birga Allohga beadad hamdu sanolar bo'lsinki, nur ustiga nur bo'lib bu buyuk oyning dastlabki kechasini xatmi Qur'on bilan boshlashimizga Alloh taolo o'zi yordamchi bo'ldi, faiz baraka bo'ldi. Bu nur ustiga nur, baraka ustiga baraka, yaxshilik ustiga yaxshilikdir. Qur'oni Karimni Ramazonda xatm qilish, namozda o'qish juda buyuk savoblarga sabab bo'ladigan amaldir. Qur'on Allohning kalomidir. Uning har bir harfiga savob beriladi. Bir savob 10 marta ko'paytirib beriladi. Endi ana o'sha qiroat Ramazonda bo'lsa, taroveh namozida bo'lsa, yana ham ziyoda bo'ladi, yana ham barakat bo'ladi va xayr ehsonga sabab bo'ladi. Bularning hammasi biz uchun g'animat fursat hisoblanadi. Bu yilgi Ramazon rosa yoz chillasiga to'g'ri kelyapti. Ana shu e'tibordan bu mavsum martlik mavsumi, jasorat mavsumi, qahramonlik mavsumi, Allohga itoatni ko'z-ko'z qiladigan bir mavsum. Allohning toatida mo'min bandalar ana o'sha buyuk ibodatni ado etish bilan o'zlarini bandalik burchlarini yaxshilab ado etish mavsumi hisoblanadi. Ana o'sha mavsumni biz qulay fursat bilishimiz, har bir lahzasidan o'ta unumli foydalanish uchun harakat qilishimiz lozim bo'ladi. Ana o'sha harakatlardan biri har yili mana alhamdulillah odat bo'lib qoldi. Taroveh namozlari jarayonida ba'zi bir mavzularda ma'ruzalar, ma'rifiy suhbatlar o'tkazishni Alloh taolo hammamizga nasib qilyapti. Bu ham juda katta bir yaxshilikka, barakaga sabab bo'lyapti. O'tgan Ramazondan bu Ramazongacha ko'pchilik azizlar ana shu o'tgan Ramazondagi uchrashuvlarni, ma'ruzalarni, nasihatlarni eslab juda yaxshi bir so'zlarni aytishib keldi. Bu faqat siz bilan bizni hozirgi jamoamizga emas, balki hamma yurtga tarqaladigan imkon berdi Alloh taolo. Nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning barcha burchaklaridagi dindoshlarimiz, millatdoshlarimiz, o'zbeklarimizga xabari yetadigan, ular internet orqali tomosha qiladigan juda bir yaxshi fayzu futuhli ish bo'ldi. Ana shu azizlarimizdan xatlar keladi. Biz mana shu masjidlarda, xususan sizlarning masjidlaringizdagi tarovuhini shukuhini ko'rib, insonlarni taqvosini ko'rib, suratlarini ko'rib, mana bunday suhbatlarni ko'rib, vatanimizga shavqimiz, dinimizga ishtiyoqimiz ortib ketyapti. Biz ham borib sizlarga qo'shilishimiz kelyapti degan xatlarni yozishyapti. Alhamdulillah, bularni hammasini Alloh taoloning o'zi foydali qilyapti. Bundan keyin ham shunday bo'lishini nasib etsin. Bu yil ham odatdagidek
Allah'ın özüden yardım soragan halimizde Türk'ün bir sohbetler kuruş rejasını tüzdük. Bu rejanı tüzüşte, tertipke salışta, cari kırışta hükümetimizden dini işler komitesi, dini idaramız rehberiyetleri, hammaları hamkarlık kılıçta maslahatlaşıp masjidlerine mavzularını tayin kıldık. Bu yürgü sohbetlerimizde Allah'ın zikri ile kalpler aram topur degen nam bilen namladık. Bu Kur'an-ı Kerim'den alıngan nam Ala bi zikrillahi tatma'innul kulub degen Kur'an-ı Kerim'in ibaresi var. Yani kalpler Allah'ın zikri ile aram topur. Kandey gap. Malum ki insan zatı Allah yaratken nerselerinin gültacıdır. En azizidir, en mukarramıdır. Allah'ın yeryüzüdeki orun basarıdır. Ana insanın şunçelik büyük bir şerefke erişişte insanda kalp degen narsa barligi en muhim orun tutadı. Adamın cevharı, asası, adamını adam kılgen, Allah yaratken narsalarının afzalı kılgen, azizi, mukarramı kılgen, Allah yaratken narsalarının gültacı kılgen, Allah'ın yeryüzündeki orun basarı kılgen narsa kalptir. Cisim, şekli şemail, suya, göğüşt, azalar, başka canzalar diyen var. Lekin onlarda kalp yok. Şunun için onlar insanı hemen toplansayam tenkil almaydı. Allah Ta'ala o şu mevcudatlarını hemen toplayıp, İnsanga hizmet kılış, bir minnet hizmet kılışka mecburlap koygan onlarına. Fakat insan, ana şundik uluğulengen. Haligi etkenimizdek, onda kalp degen cevher varligi. Endi ana şu, özü kalbini özünün bolişi insanda kifaya kımaydı. Kalp bütün insaniyetke berilgen. Şularını içiden kalbini terbiyesige itibar verip, kalbi ile Allah'a iman keltirip, Allah'ın aytganini kılıp, kalbini abad kılgen, Allah'ın zikri ile kalbi aram olganlarını Allah Ta'ala demek özünün bendesi deb biladi. Ularga bu dünyayı ahiretinin baxtini beredi, saadetini beredi. Ana oşa kalp ilmini organadigan büyük ilim, ruhi terbiye ilmide aytiladi ki, insanda ana oşa kalp degen narsa bir terbiye turgan bosa nafsga aylanadi. Nafs narsası yomonliklarga chorlovchi holat bo'ladi. İnsanını günah işlerge chorlaydigan, yomonliklarga undaydigan, turtki bo'ladigan demek oşa içidegi latif narsani nafs deyiladi. Nafsini so'ziga kirib uni qilib qo'yibdi, nafsini kuyiga tushib buni qilib qo'yibdi deb yomon ishlarni qilganlarni xalqimizning ichida ham shu gaplar bilan sifatlanadi. Qur'oni Karimda bunday nafslarni al-ammara bis-su deydi. Yomonlikka ko'p amr qiluvchi, egasini buyuruvchi nafs bu. Egasini yomonlikka chorlaydi. Ertalab bomatga turib nima qilasan, mazza qilib uxlamaysanmi deydi. Polan narsani mas bo'lish uchun ichib kayf qilib yurmaysanmi deydi. Ayshi ishrat qilmaysanmi deydi. Yoshligingda o'ynab qolmaysanmi deydi. Faqat yomon narsaga chorlaydi. Ana o'shani nafs ammara bis-su yomonlikka buyuruvchi nafs deyiladi. Agar inson iymon keltirib, Allohning aytganini qilib, nafsini demak o'sha Alloh aytgan tarafga buradigan bo'lsa, harakat qiladigan bo'lsa, uni nafsi endi lavvomaga aylanadi, malomatchi nafs. Egasiga, "Hoy, nimaga uxlayotibsan? Tur, namozingni o'qi. Kech qolding-ku," deydi. "Nimaga falon narsani qilmayapsan? Bu farz-ku. Qilmasan gunohkor bo'lasan," deb haligi malomatchi bo'lib qolgan nafs iymon bilan qurollangani uchun egasini doim yaxshi ishga, ibodatga, xayrga, barakaga, hamma yoqqa yaxshilik qilishga chorlaydi. Ana endi o'sha malomatchi nafsini malomatini e'tiborga olib, banda o'zini o'nglasa,
ibodatini o'rnida ado etsa, shariat aytgan narsalarni qilsa, butun mavjudotga yaxshilik qilib, yomonlikdan tiyilsa, keyin tarbiya topib, borib, insonning qalbi nima bo'ladi? Nafsi mutmainna bo'ladi, xotirjam bo'ladi. Uncha-buncha narsaga e'tibor bermaydigan, faqat Alloh bilan birga bo'ladigan holatga aylanadi. Ana, demak, bizning vazifamiz ana shundoq. Nafsimiz bizni yomonlikka buyuruvchi nafs bo'lishiga ko'nmasligimiz kerak. Nafsimiz to'g'ri yo'lga kirib, iymon e'tiqodli bo'lib bizni malomat qilib turibdimi? O'sha malomatiga quloq solib, xotirjam nafs egasi bo'lish uchun harakat qilishimiz kerak. Buning uchun Allohni zikri lozim. Zikr so'zi arabcha so'z bo'lib, eslash, yodlash, xotiraga keltirish va shunga o'xshagan ma'nolarni ifoda qiladi. Esida tursa ham eslashi mumkin. Ya'ni ulug'lash ma'nosida, boshqasida. Shuningdek, ana shu zikr orqali katta bir, demak, maqomlarga, yuqori martabalarga erishish mumkin. Xususan zikr Allohni zikri bo'lganda bu juda ulug' narsa bo'ladi. Allohni zikr qilish, eslash, til bilan eslash, dil bilan eslash, Allohni zikrida joriy bo'lgan, demak, lafzlar bilan eslash hammasi Qur'ondan keyingi eng ulug' ibodat hisoblanadi. Eng savobli ish hisoblanadi. Qur'on tilovati eng ulug' lafzlar bilan. Ana undan keyin subhanalloh, alhamdulillah, la ilaha illalloh, Allohu akbar kabi Qur'onda, sunnatda kelgan so'zlar bilan Allohni eslab zikr qilish eng savobli ish hisoblanadi. Bu savobli bo'lishi bilan birga insonning qalbini poklaydi. Haligi malomatchi nafsni ko'tarilib, xotirjam nafsga aylanishi uchun yordamchi bo'ladi. Buni Alloh subhanahu va taolo o'zi Qur'oni Karimda buyurgan. Mo'min bandalariga xitob qilib bir oyat aytadiki, "Uzkurulloha zikran kasiran va sabbihuhu bukratan va asila." Ey iymon keltirganlar, Allohni juda ko'p zikr qilinglar. Allohni juda ko'p zikr qilinglar. Va ertayu kech u zotni poklab yodga olinglar. Subhanalloh deylar. U zot pokdir. U zot pokdir deb yuringlar. Mushriklarni, kofirlarni, boshqalarni Allohga qo'yayotgan ayiblarini hammasidan Alloh pokdir. Hamma narsadan pokdir deb yurishni Alloh taolo bandalariga buyurgan. Boshqa ko'pgina oyatlarda ham Allohni zikr qilishga buyurgan. Mo'min musulmon bandalaridan maqtovga sazovor bo'lganlarni zakirinalloha kasiran va zakirati deb esga olgan. Allohni ko'p zikr qiladigan erkaklar va Allohni ko'p zikr qiladigan ayollar deb. Allohni zikri bilan bandani martabasi yuqori bo'ladi. Uni, demak, ikki dunyosi baxtga, saodatga to'ladi. Boshqa bir oyatda Alloh taolo uzkuruni fazkuruni azkurkum deydi. Bas, meni zikr qilinglar, men sizlarni zikr qilaman deydi. Gapni qarang. Allohni kim zikr qilsa, eslasa, yodlasa, Alloh o'sha bandani zikr qilar ekan, eslar ekan, yodiga olar ekan. Alloh buyuk zot. Alloh yaratgan narsalarning hammasi buyuk, osmonlarning cheki yo'q, sayyoralarning soni yo'q, hech adadi yo'q, chegarasi yo'q. Tog'u toshlar, okeanlar, buyuk narsalar turibdi. Ana shularning oldida inson bir zarracha ham kelmaydi. Juda kichkina narsa odam. Nihoyatda kichkina. Lekin shu kichikligi bilan Allohni zikr qilish ila Alloh uni eslaydigan baxtga sazovor. O'zimiz o'ylab ko'raylik-a, bir yaxshi ko'radigan martabasi bor odam palonchiga salom aytib qo'y deb birodan salom aytvorsa, boshimiz osmonga yetib qoladi. U katta odam meni eslabdi-ya. Esida bor ekanman. Endi Alloh eslab tursa, zikr qilaman deb o'zi va'da berib tursa, bu qanday ham buyuk narsa. Shuning uchun Allohni zikrini
nihoyatda yaxshi tushunish kerak va bunga amal qilishimiz kerak. Avvalo, Alloh siz bilan bizga buyurgan barcha ibodatlar Allohning eng katta zikrlari. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "Va aqimis solata li zikri." Namozni meni zikrim uchun qoyim qil, ya'ni to'la to'kis ado et. Namoz avvalidan oxirigacha Allohning zikridan iborat. Namoz o'qiyman, tahorat qilay degani Allohning zikri. Chunki Alloh buyurgan shu amrni qilaman deb shunaqa qilyapti odamlar. Tahoratni har bir azoni yugandagi aytadigan gaplari zikr. Qiblaga qarab turishni o'zi zikr. Takbir aytib namozni boshlashni zikr, tilovati Qur'on zikr, tasbihlar, takbirlar hammasi zikr. Roza tutyapmiz, Allohning zikri. Hamma uxlab yotganda bedor bo'lib turish nima? Allohning zikri. Alloh menga tong otmasdan turib roza tut degan. Ana hamma yoqda Allohning zikr bor. Lekin shu bilan birga ana shu ibodatlarni to'ra to'kis ado etib, o'rniga qo'yib qo'ygandan keyin ham yana Allohni o'sha buyruqlariga binoan ismlari, sifatlari, af'ollari va boshqa Qur'onda, sunnatda kelgan zikrlari bilan eslash buyrug'i bor, buni ham qilish kerak bandalar. Biz o'sha Allohning zikri ila qalblar orom topur deganda, mana shu zikrni, demak, alohida qasd qilib Allohni zikr qilaman deb, Allohning ulug' ismlari, sifatlari, amallaridan ba'zilarini, masalan, subhanalloh yoki Allohu akbar yoki alhamdulillah yoki la ilaha illalloh deb eslash ma'nolarini mana shu, demak, hozirgi mavruzalarimizda mana shuni ko'zlab qilmoqchimiz. Chunki odamlarimiz alhamdulillah ancha diniy saviyalari ortdi. Misol uchun mustaqillikdan oldin roza tutganlar mahallada barmoq bilan sanalarligi edi. Namoz o'qiydiganlar o'shuncha edi. Hozir alhamdulillah ko'pchilik roza tutyapti, namoz o'qiyapti, imkonini topgan hajga boryapti, zakot farz bo'lsa zakotini beryapti. Odamlarimiz so'rashib qoldi, endi nima qilamiz? Namoz o'qimasdik, o'qidik. Roza tutmasdik, tutdik. Hajga ham borishib kelyapti, zakot ham bo'ldi. Endi nima qilamiz? Mana shu gap ko'paydi. Meni qabulimga kelganlar ham, u yer bu yerda uchrashganlar ham shunaqa bir biz, ya'niki ibodatimizni, Allohga bo'lgan iymonimizni, taqvoyimizni yana ham yuqori saviyaga ko'taraylik degan umid bor. Xuddi ana o'sha umid, ana shu savollarga javob olaroq inshaalloh mana shu oyda bo'ladigan mavruzalarimizda Allohning zikri bo'yicha ilmni eng muhim narsalari, har bir mu'min uchun zarur bo'lgan, demak, bo'limlarini asta-sekin eslab o'tishga harakat qilamiz. Bu ruhiy tarbiya ilmidan darslar desak ham bo'ladi. Ana maqsad haligi gap. Qalblar Allohning zikri ila orom topsin. Xotirjam bo'lsin. Butun dunyo bo'yicha eng salobatli inson bo'lsin. Alloh bilan doimo bog'lanib tursin. Allohdan bir zum chetda qolmasin. Ana shunda inson haqiqiy mu'min bo'ladi. Haqiqiy zokir bo'ladi, haqiqiy banda bo'ladi. Bandaligini tushunib yetib, Robbisini robligini anglagan bo'ladi. Ana shu haqiqatdir. Chunki Alloh bandani yaratib qo'yib bor ketaver demagan. Yaratgan ham Alloh, tutib turadigan ham Alloh, har bir harakatidan xabardor ham Alloh, xayolidan nima kechayotganini biladigan ham Alloh. Hammasi Allohning nazari ostida. Bilib turibdi, ko'rib turibdi, hisobini qilib turibdi. Banda ana shungacha yarasha bo'lish kerak. Bir zum Allohning zikridan begona bo'lmasligi kerak. Doimiy ravishda Allohning zikri bilan qalbi bog'liq bo'lish kerak. Zikr bandani Allohga bog'lab turadigan muhim omildir. Ana mana shu haqiqatlarni, demak, o'rganamiz.
namoz o'qishimizni misol uchun farzligi, vojibligi, uni arkonlari, qiyomi, ruku'i, sajdasi, qa'dasi hammasini Qur'onda, hadisda kelganini faqih ulamolarimiz tartibga solib, biz har narsani arabchadan tushunib ketavermaydigan odamlar uchun hammasini ko'rsatib, fiqh kitoblarida bayon qilib qo'yishgan. Xuddi shuningdek, Allohni zikr qilish bo'yicha kelgan oyatlar, hadislar, hammasini o'rgangan ruhiy tarbiya ustozlari, mashoyixlarimiz ana bu boradagi ishlarni qanday amalga oshirishimizni hammamizga ko'rsatib qo'ygan, hammasini bayonini qilib qo'ygan, uni ko'pchiligini kitob qilib chiqardik. Mana ruhiy tarbiya degan kitobda, tasavvuf haqida tasavvur degan kitobda, hadis va hayotni bir qancha demak juzlarida shu gap bor, zikr, duo degan kitob bor, yana boshqa kitoblar bor, shularda qildik. Yana yaqinda inshaalloh 5 juzlik, har juzi men agar esimdan chiqmasa 400 betdan Hislatli hikmatlar sharhi degan katta tasavvuf bo'yicha kitob chiqyapti. Unda ham bor. Unga chavur xudo xolasa mana shu suhbatlarimizda asta-sekin bu narsalarni hammasini yo'lga qo'yib boramiz. Alloh subhanahu va taolo Ramazoni sharifni hammamizga soyobon qilib, gunohlarimizni kechirishga sababchi bo'ladigan ibodat bo'lishini nasib etsin. Bu muborak oyni kunduzlarini roza tutib, kechalarini tarovihlarda qoyim bo'lib o'tkazishimiz, ajr savobli ishlarni ko'p qilib, gunohlarimizdan mag'firat bo'lgan holimizda chiqishimizni Alloh taolo o'zi yordamchisi bo'lsin. Bu tarovihlarni, xatmlarni uyushtirayotgan muhtaram domlalarimiz, qorilarimiz, xodimlari bilan hammalarini xalqimiz, elimiz, yurtimiz uchun, dinimiz, Qur'onimiz uchun qilayotgan xizmatlarida ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bersin. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين